Donald Trump Amerikadagi Milliy qurol uyushmasi bilan uchrashib, terror gumondorlari qurol sotib olishlarini to'xtatish yo'llarini muhokama qilishini aytgan. AQShda qurol-yarog' nazoratiga qarshi ushbu guruh o'tgan oy prezidentlikka respublikachi da'vogar Trampning saylovoldi kampaniyasiga dastak bildirgan edi. Prezident Obama va demokratlardan prezidentlikka umidvor Hillary Clinton Orlandodagi hujum ortidan qurol-yarog' nazoratini kuchaytirish chaqiriqlari bilan chiqishdi. Oq uyda prezident Barak Obama Tibet ruhoniy rahbari Dalai Lama bilan uchrashmoqda. Xitoy ushbu uchrashuvni qoralab chiqdi va Tibetni Xitoydan mustaqil qilishni istaydigan bo'lguvchilarga noto'g'ri mujda berishini aytgan. Rossiya Fransiyaning Moskvadagi elchisini chaqirib, Yevropa chempionati o'yinlari davrida kelib chiqqan zo'ravonliklar ortidan 40 dan ortiq rossiyalik futbol ishqibozi hibsga olingani yuzasidan norozilik bildirgan. Kuni kecha Yevropa futbol uyushmasi Rossiyani shartli ravishda chempionatdan chetlatilishi yuzasidan ogohlantirish bilan chiqqandi.